Bismillahir rohmanir rohim. Ro'za kunlariga mana arzon qilib aralash qo'yib yuboramiz, xudo xohlasa. Mana 8 ta Cobalt qo'yib yuboraman. Narxini ham kelishtirib, arzon qilib berib yuboramiz. 23 gazlari bilan 9700 ga beraman. 18 avtomat gazlari bilan 8000 ga beraman. 25 bu ham gazlari bilan, propan gazlari bilan 12 200 ga beraman bunisini. 25 yili avtomat. 2013 gazlari bilan mexanika 6200 ga beraman bunisini. M7 eng oxirgi chiqqani, 4900 kilometr yurgan, 12,5 mingga beraman bunisini. 25 gazlari bilan bu ham 34 ming yurgan, 11 900 ga beraman. Краска si top toza. 2020 avtomat gazlari bilan bu ham 8,5 mingga beraman bunisini. 2013 avtomat, bu ham gazlari bilan 6400 ga beraman bunisini. Damas 1700 ga beraman. Kimgadir kerak bo'lsa mana. Matiz avtomat. Avtomatlari kam o'zi. 3100 ga beraman bunisini. Matiz mexanika, bu ham gazi bor, 3200 ga beraman, 17 yili. Spark 6,5 mingga beraman. 19 nasiyaga ham berib yuboraman. 2000 bersangiz, nasiyaga ham beramiz. Spark 2021 metan gazlari bilan bu ham 8400 ga beraman. 2018 avtomat 7300 ga beraman bunisini. 2012 3700 ga beraman Sparkni, Matiz puliga berib yuboramiz. Nexia 3 gazlari bilan bu ham 2018 6,5 mingga beraman bunisini. 2018 mexanika, bu ham gazlari bilan, bu ham 6,5 mingga beraman. 2008 Optra, 2008 Optra payti 32 mingga sotganmiz mana shu mashinalarni. 1.6 motor 6100 ga beraman bunisini. Bosamiz, kelinglar, xudo xohlasa, ko'ngillarni xotirjam qilib, bor net sotamiz, xudo xohlasa. Narxlarni kelishtirib, чётко qilib beramiz.